yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkilotining kuzatuvchilar hay'atiga ko'ra o'zbekistondagi so'nggi parlament saylovi avvalgilaridan erkinroq o'tgan ammo saylov tizimidagi o'zgarishlar muxolifatning o'rnini to'ldira olmagan tashkilotga ko'ra yangi saylov kodeksining qabul qilinishi o'zbekiston saylov qonunchiligini jahon andozalariga yaqinlashtirgan xalqaro tashkilotning kuzatuvchilar missiyasi rahbari tana de zulueta saylovlarda raqobatning yetishmaganini ta'kidlagan o'zbekiston saylov qonunchiligining takomillashtirilishi va so'z erkinligining kengayishi maqtovga loyiq ammo ular muxolif partiyalarning yo'qligi tamal inson haqlarini mensimaslik va saylov kunidagi jiddiy qonun buzilishlarini kompensatsiya qila olmaydi deb aytgan tana de zuluetta ayni paytda xalqaro tashkilot missiyasi rahbari ayol nomzodlar sonining ko'payganini olqishlagan yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti parlament assambleyasi prezidenti georgiy seriteli hukumat tomonidan yumshash va toqatlilik kuzatilgani ammo cheklovlar saqlanib qolganini aytdi prezident mirziyoyev qudratga kelgandan keyin o'tkazilgan ilk parlament saylovini tarixiy deb atagan markaziy saylov komissiyasi toshkentning yashnobod tumanidagi qonun buzilishi holati haqidagi xabarlar o'rganilayotganini bildirdi o'zbekistonning yigirma ikki saylov okrugida qayta ovoz beriladigan bo'ldi